holati boshqachada. U siz eshitib bo'ldingiz, uchinchi maslahatlar berdi, sal o'zi yaqin bo'ldi, yo'q-ku. Rahmat sizga. Motor, yiz. Tez motor tayyorlaymiz. Rahmat sizga yaxshi maslahatlar uchun. Rahmat sizga yaxshi maslahatlar uchun. Xohlasangiz yuring, biron joyda tushib ketib kelamiz. Xohlasangiz yuring, biron joyda tushib ketib kelamiz. Yo, rahmat. Yo, rahmat. Boshqa bir bemorim kelishi kerak. Boshqa bir bemorim kelishi kerak. Mayli bo'lsa, sog' bo'ling. Mayli bo'lsa, sog' bo'ling. Yana xabarlashamiz. Yana xabarlashamiz. Ketdi, biron tushib ketdi. Vay, məni kimdir boylu var, sürəcisi. Bir şey gəl, yol haq yapma. Akara. Telefonu da aldı, tabi ki. Davay, kimsin? Kiriş falan.